Kanali a'zolari, xudo xohlasa, sizlarga kabinaligimizni ko'rsatib o'tamiz. Kabinaligimiz 1 tonnalik bo'ladi. 2026-yil aprelda chiqqan mana shu kabinamiz. Xudo xohlasa, ichlarini sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Birsini. Elektron tablo, pultli kalitlar, mashina rollari. Mana bu скоро bo'ladi oldinga, bu ortga bo'ladi. Albatta, ortga yurganda monitorda ko'rsatadi. Домкрат ключ i bor. Mana зарядник lari bor, hamma narsa o'zida turibdi. Mana baloni ham bor, запаска baloni. Bu o'zi ручной og'dariladi. Akkumulyatori 608 mingdan 6 ta bo'ladi. Miya motorlari 2000 bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Buni narxini shu vodiy ichida 1350 dollar qilib, доставка si o'zimizdan olib borib beriladi. Kimga yana shunaqa narsalar kerak bo'lsa, boshqa narsalarimiz ham bor. Ularni keyingi nimalar, videolarda tanishtirib o'tamiz, xudo xohlasa.